Ey taqir kalla, sigaretin bo'lsa tashib kel. Sen yem sigaret mi? Yo, men chekish tashaganman. Tanish, bu Ahmad akam o'g'illari bo'ladilar. Kim? Sekinroq o'ynanglar, pul oling. Birichozga zudar bo'pti, brat. Qanaqa birichozga kalmanu? Dvoynoy udar. Voy, ko'zimni quyosh olyapti-ku. O'g'lim chida, shapkam uyga qolib ketibdi. O'rta, urib tashlashdi bizani. Yur, o'zing gaplashib qo'y. Kimim, rasvo bo'ladi. Kasal bo'lib qopti-yu bular. Voy, bo'ldi, o'tkirma. Munis kelibdimi? Hozir hit bo'lgan, hamma shunga ishlaydi. Mana iskacha qilaman. Hammaga 3000 so'mdan mukofot puli beriladi. Kechga qolmanglar. Oyni kelin ishlamapti sani. Nega? Yaxshi mashina-ku. A nimasi yaxshi buni? Turgan bitgani rasxud-ku. Qaysidir ekan ham ishni joyini aytib berchi menga. Besinda yursa, pulingni o'pirib yuboradi-ku. Gaping to'g'ri, manikiga yetmaydi, devam. A nimasi yaxshi sanikini? Qara, faqat videoga berib turadi. Plus tarafi bormi senga? A yo'q, faqat minusga qaydaysan. Ikkita odam sig'arkan uni ustiga taksi qilib bo'lmaydi. A manikida taksi ham qo'rasan. Gaz ham o'rnatib olganman. Ekan ham ishni, xullas. Bo'pti, gaplashamiz, bo'ldi. O'rta chinepsam, soqqolni menga o'xshagan katcha balla qo'yadi. Shu joyiga boru, 10-15 ta bola kelsa, menga bas kelmaydi, chinepsam. Qacha endi buni? Tosh ko'tarishga boramiz, treningga qilamiz, mushaklarni chishiramiz. Gazondan chiqlaring. Anjinaqa lasharalar chiqib olib, jig'imni o'ynashadi. Men bunaqa bolalardan qo'rqadi deb o'ylayapsanmi? Hali ham ayog'im gazonga turibdi. Ayog'ing sinadi hozir. Ketdemiz qaymoq yeymiz. Karantinni cho'zaverishadi. Oilangiz qanday yashash yetishmaydi? Qanday yashaymiz, qanday? Nima ham qilardik? Sekin o'rganishimiz kerak, ekonom qilish o'rganishimiz kerak. Mana men, oldin bir kunda 3 mahal ovqat yerdim, hozir 3 kunda 1 mahal ovqat yeyman. Buni hech nima emas, men ham ekonom qilyapman. Suvda ekonom qilyapman misol uchun. Oldin bilasanmi, hamma adilla cho'milardi. Hozircha vannaga kirib cho'milib chiqaman, o'sha suvga keyin xotinim cho'miladi. Keyin bolalarim cho'miladi, keyin qaynonam cho'miladi. Keyin shu suvda biz pasuvda yuvamiz. Normal ekonom qilyapmiz. Yo'q, ayni men ham normal ekonom qilyapman. Bilasanmi, oldin qishchami pampersini kuniga 6 marta almashtirardik. Hozir bo'lsa 1 haftada 1 marta almashtiramiz. 3 kun yomon sasiyirkan, keyin o'rganib qolarkansan. Buning ish nima emas, biz vashi konkretni ekonom qilyapmiz. Tualetni bo'lmagani bor-ku, quritib olamiz-da. Davom ettirishing shart emas. Konkretni ekonom qilyapmiz, shundaymi yetmayapti? Bu nima, yeyishgami? Ber, mana yey. Yo'q, bu yerda kecha biroz shokolad turdi, o'shani yalamoqchi edim. Ber, mana yali. Yo'q, oyna ertaga yemish kerak. Maskasi taqib oling. Mana nandome. Farqi yo'q, Messi ham taqib olgan. Messi ham taqib olganmi? Gap shundan boshlash kerak edi-da. Atak koronavirus ham yeta olmaydi menga, qochib ketaman. Haydovchilarning turlari. Inspektor to'xtatdiyev, hujjatlarni taqdim qo'yaring. Mana. Hujjat. Mana brat, mana. Sen inspektor. Sen bilmasang kim bilan dokumentlar bilan qatnashganimni bilmayman. Mana aloqam yo'q dokumentlaringizga. Inspektor to'xtating, hujjatlarni taqdim qiling. Gaplashuv organ. Alo. Bo'l, xo'p. Dadasi pedagogga kirsam ustimda kulishdi. Sanashni bilmaysan deb. Hech bo'lmasa 5 gacha sanash. Bir yo'li 70 gacha o'rgan olasan, o'rtoqlaringga maqtanasan. Davay, davay, puch, o'rmonga bekin, tez. Hozir jalab biz ularni jazolaymiz. Biz pashta yutdik. Tezroq bu kotlarni burchakka tiq. Hozir kotlarni yirtamiz. Davay, davay, yana ozgina. Yana ozgina. Davay. Ha, ha, ha. Biz hammasini yorib tashadik. Yaxshi o'yin bo'ldi, bolalar. Balki yana bir marta o'ynaymiz. Ha, yo'q, soat necha bo'ldi o'zi? Oho, shunaqa kech bo'lib ketdimi? Menimcha endi qolganini ertaga o'ynaymiz. Men hozir borib uxlashim kerak. Og'ayni, uxlab nima qilasan? Hali erta-yu, yana bitta o'ynaylik. Yo'q. Bo'la qol. Qo'ysanglar-chi. Zaybal qording, o'ynaylik. Bo'la, meni kechiringlar. Bilasizmi, men prosta ertalab turib maktabga borishim kerak-da. Darslaringni ham qilishga ulgurdingmi? Darslarni? Qanaqa darslarni jalab? Men o'qituvchiman. Bu yerdan bosh olib,
majnunni siylagan sahroga ketaman u yerdan bosh olib majnunni siylagan sahroga ketaman Voy qani o'yim qiz. Voy voy jallod. Men nima turshay bilan aldamoqchi edim. Inglizcha gapirma, o'zbekcha gapir. Salom hurmatli obunachilar. Men sizlarga hozir master class ko'rsataman. Videoni oxirgacha ko'rib, like, kommentariy qoldiringlar. Yaxshilab mani eshit. Men seni 3 tilagingni bajo keltiraman. Toshkent sitidan o'y va Toshkent propiskasini qo'llaysanmi? Ovoz berdi milliy bog'.